qoraqalpog'iston respublikasi adliya vazirligida yoshlarni vazirlikning ish faoliyati bilan tanishtirish maqsadida ochiq eshiklar kuni tashkil etildi qoraqalpog'iston respublikasida tuzilgan kelajak liderlari klubining a'zolari ishtirokida dastlab uchrashuv bo'lib o'tdi ma'lumot o'rnida aytib o'tishimiz kerakki 2021 yil 27 iyul kuni qoraqalpog'iston respublikasi jo'qorg'i kengashi prezidiumining qarori qabul qilinib iqtidorli 50 nafar yoshlar klub a'zoligiga qabul qilingan edi uchrashuvda adliya vazirligining ish faoliyati haqida to'liq ma'lumot berib o'tildiarz shikoyatlar hammasi tizimga olinadi a tizimga olingan so'ng ularni o'rlovga jiberamiz bundan so'ng esa yoshlar vazirlikda xodimlar va fuqarolar uchun yaratilib berilgan sharoit va imkoniyatlar bilan yaqindan tanishdi mutaxassislar vazirlikning tarixi mustaqillik yillarida rivojlanish bosqichlari haqida ham ma'lumotlar berib o'tdi aytib o'tish joizki vazirlik imorati yaqin kunlarda rekonstruksiya qilindi va foydalanishga topshirildi kelajak liderlari klubi a'zolari vazirlik apparatidagi barcha bo'limlar sud ekspertiza markazi qoraqalpog'iston respublikasi bo'limi qoraqalpog'iston respublikasi intellektual mulkni himoya qilish markazining vazifalari bilan yaqindan tanishdi <tüksiyata> arimiz тек қаnа теориялық білімді алмастан хәр бір бөлімдегі болып отырған жа процестермен танысады жақыннан haмде хәр бір бөлімнің қызметкерібін күндегі сол әмелдегі мемлекетімізде ситеманы халаты бұл бойынша haр бөлімнің жәмиетте тұтқан орны хақында сонымен қатарда өткен жыл дауымында сол әділдік бөлімер тарапынан сол министрлік системасындағы меса жұмыстардың анализі һәм екі мың жиырма екінші жыл үшін режелестіріліп атырған иар мәселелерге де бұл жерде әрбір бөлімге өзінің сол жастарға қонымлы болған тілде түсіндіруге айрықша бар қартылды tadbir yakunida esa o'zlari qiziqtirgan savollarga ham mutaxassislardan to'liq ma'lumotlar olishdi muhtor umbetov rasulat taniyazov renessanse telekanali uchun qoraqalpog'istondan maxsus